方で、ウズベキスタンのケルディオロワ選手が勝利後も感情を抑え、安倍選手を尊重した姿勢を称賛する声もあります。Diyora Keldiorova'ning Parijdagi tarixiy g'alabasi Yaponiyada sensatsiyaga aylandi. Yaponiya jamoatchiligi va sport doiralari yirik ommaviy axborot vositalarida hamyurtimiz Diyora Keldiorova'ning Olimpiada o'yinlarida dzyudo bo'yicha ayollar o'rtasida oltin medali haqidagi shov-shuvli xabarlar hamon muhokamada. NHK, Asahi va Fuji telekanallari, Yomiuri, Kyodo, Nikkei, Sankei, Yahoo, Japan Times va Japan News gazetalari o'zbek qizi g'alabasi haqida keng yoritdi. Shuningdek, Tokyo 2020 Olimpiadasi vaqtida O'zbekiston terma jamoasiga mezbonlik qilgan Maizuru shahri meri Akitsu Kamoda chempion Keldiorovaga tabrik maktubi yo'lladi. Hamyurtimiz finalda amaldagi Olimpiya chempioni yaponiyalik Uta Abeni mag'lubiyatga uchratganiga qaramay, dzyudo vatanida uning mahorati va milliy sport turidagi yuksak intizomiga hurmat bajo keltirilmoqda.